的送给我。先生们，先生先生是我们的送。Yuragim, size bugün yönetimden Kuzlarım, kurdu bugün yollar yine. En sonuma gizli var Va nimalar gerişer Va holak ki vadalar bere yok talablar azar Muhabbat ki iş ondurışke undar Nima o'zi muhabbat, baxt mi yoki razolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingni qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim